Endiki mavzulik siya hürmetlik vatandaş Xanjar. Çünkü Kom partiyasiga tanlandı. Amerika oturma sapılık raketa kuralları şartnamesinden çekinip çıktı. Mavzulu xabar 10 ayının 23. günü Amerika Avazı'nın Xitay Dil programması ilan kılındı. Xabar bundak başlandı. Prezident Trump hep de ahırda bundak görsetti. Yani 10 ayının 20. günü. Amerika Rusya ile imzalanılan oturma sapılık raketa kuralları şartnamesinden çekinip çıktı. Rusya uzun yıllardan beri kelişimge xilaflık qilib harbiy qurol yaroqlarni taraqqiy qildirdi. Amerikaning qurol yaroqlarini taraqqiy qildirishi ruxsat qilinmadi. Amerika matbuotlari bu xabarni tahlil qilib bunday ko'rsatdi. Rossiyaning bu shartnomaga amal qilmaganligidan boshqa bu shartnoma Jungoni sovuq munosabatlar urushining ahirgi davrida birdan-bir raketa qurollarini eksport qiladigan davlatga aylantirib qo'ydi. Bu balki Prezident Trumpning bu shartnomadan chekinib chiqishining eng chong sababi bo'lishi kerak. Bu ish to'g'risida Jungonining tashqi ishlar ministrligi mundaq javob qaytardi. Bu shartnomadan Amerika o'z oldiga chekinib chiqmasligi kerak edi. Jungo to'g'risida buni deyish texamo kerak emas edi. Prezident Trump hukumati zodi nima o'yladi? Bu ishning Jungo bilan munosabati bormi yo'q? Oturma sapılık raketa kuralları shartnomasi imzalangan 30 yıldan beri nima rol o'ynadi? Amerikaning bu shartnomadan chekinib chiqishi xalqaro tartibni qayta retlashga elib boramdi. Bu shartnomaning mazmuni to'g'risida Osiyoda siyosat xatirini tadqiq qilguvchi Pang Engi tunishtirib bunday ko'rsatdi. Bu shartnoma ayni yillarda Amerika bilan sobiq Sovetlar o'rtasida imzolangan shartnoma ikki davlat 500 kilometrdan 5500 kilometrgacha uchalaydigan o'rta masofalik va o'rta qisqa masofalik raketa qurollarini yasamaydi va saqlamaydi deb belgilangan. Shartnoma imzolangandan keyin ikki davlat Amerika va sobiq Sovetlar ittifoqi 2700 dona raketani ko'ydirib o'tgan. Ikki davlat qo'shganda 2700 dona raketani ko'ydirib o'tgan. Uzun muddatgacha bu shartnomaning unumi yaxshi bo'lgan. Hozir ko'p tarafning ko'z qarashi mundaq bo'ldi. Amerika Rossiya ikki davlat hamkorlik orqali Jungoni shartnoma ichiga elib kirishni umid qiladi. Bu ham tushunishli bo'ldimi vatandosh? Demak, bugun shartnoma bekor qilindi. Maqsad biz shartnoma bilan o'zimiz cheklab keldik. Jungo sirtida qoldi. Endi Jungoni buni ichiga elib kiramiz. Tadqiqotchi Pang Engi bu ko'z qarashga qo'shilganligini bildirdi. Prezident Trump Aqsaray kirgan 2 yildan beri mayli savdo kelishimi, mayli muhit asrash yoki bexatarlik jihat kelishimlar bo'lsin, Amerikaga foydasiz bo'ladi ekan, Prezident Trump bu kelishimlardan chekinib chiqdi. Yoki qaytadan suhbatlashdi. Bu albatta Prezident Trumpning siyosat sohasidagi bir xil uslubi edi. Prezident Trump oturma sapılık raketa kuralları shartnomasidan Amerikaga foydasiz ekanligini tonib yetib, bu shartnomadan chekinib chiqishni qaror qildi. Tadqiqotchi Pang Engi Jungo, Rossiya, Amerika 3 davlat o'rtasida yangi raketa kuralları shartnomasi imzolanishining mumkinligi yo'q yoki cho'ng emas deydi. Lekin xalqaro besim yetib kelyapti. Bu yerda Xitoyning ixtiyorida hech nima yo'q. Pang Engi munda ko'rsatdi. Jungoning aloqador matbuotlari va Jungo hukumatining bayonotchilari Prezident Trumpning bu qaroridan norozi bo'ldi. Prezident Trumpning bu qaroridan norozi bo'ldi. Hatto Yevropa ittifoqi Amerikaning shartnomadan chekinib chiqishiga norozi bo'ldi.
Bu bel xabar yazışının gibi olsa gerek. Meyli Cungu yoki Yevropaning qarshi bo'lsin, Amerika qarorini o'zgartmaydi. Chunki Amerika chekinib chiqishni qaror qildi. Prezident Trump bu masalani tadqiq qilg'ili 2 yilcha bo'ldi. Uning ustiga Prezident Trumpning davlat bexatarligi maslahatchisi John Bolton bu shartnomani to'liq va pishiq biladigan rahbariy arbobdir. Obzorchi Vugi mundaq ko'rsatdi. Bu shartnoma insoniyat tarixida tunji qatam imzolangan yadro qurollarini yo'qotish shartnomasi edi. Davomini anglaysiz, hurmatli vatandosh.